Yordam tayoq. Oddiygina bir tayoq qariganda bo'lar oyoq. Har soniya hamroh bo'lar. Beligacha kuch-mador. Nevaralar ham shart emas. Doim yuradi birga, manzilga borib kelib, ehtiyotlab qo'yadi uyga. Bolalarni o'stirib, tatapoya qildirgan, bir qadam tashlaganda qo'lidan mahkam tutgan, voyaga yetgunicha bor mehrini bergan. Uylantirdi bor yo'g'ini sarflab, nevaralarni boqdi, xursand bo'lib ta'riflab, oylik bersa suyunib, ishlamasa kuyunib, pensiyasini ham qo'shib, olib berdi mashina, piyoda ham yurmaydi, yana qiladigina. Ota esa qaridi, qolmadi kuch madori, ko'chalarni to'ldirib yursa hamma qatori, bolalarni vaqti yo'q, o'zi bilan ovora, tayoq oldi qo'liga, qadam tashladi bir bora. Nevararu bolalar ham bo'lmas ekan hech tayoq, hammalari bir bo'lib, hech qachon bo'lmas ayoq.